Xullas, hozir Amaki. Nilufar opanglar hozir iddao qilyapti. Ko'pgina ovozni o'xshatib beraman deb. Tanishtirishima keragi yo'q, Nilufarni o'zi. Mana ko'ryapsizlar, yaqindan ko'rsatib beray. Xullas, 5-6 ta ovoz yana o'xshatib beraman deb iddao qildi. Bugun ko'ramiz. Nima deysizlar? Birinchisi, Merlinni hamma ko'rgan bo'lsa kerak. Merlinni boshlanishini o'xshatib bering. O'xshatasiz. Bir nima production namoyish etadi. Davom eting, Bilmayman, bo'pti. bir nima. O'xshataman desam Production bo'ldi. nomi esimda yo'q. O'xshating. Siz qilolmayman. Bo'pti. Qiyin bo'lishi kerakmi? Bir nima production namoyish etadi. Rollarda Colin Morgan, Richard Wilson, Bradley James va boshqalar. Endi Qunduz amakini o'xshatib bering. Oxirgi paytda Qunduz amakilar ko'payib ketdi. Jon amaki, bizga yana bitta ertak o'qib bering. Haligi shkola haqidagisi bor-ku. O'shanisini. Xo'p, bunga ham qabul. Mayani ko'rganmisizlar? Mayani o'xshatib Shu bersin. atrofda bordir go'zal bir gulzor, mo'jizaga boydir, topmaysiz osor. Quvnoq asalari Maya yashaydi unda. Dillar shod, g'am g'ussa ko'rmaysiz bunda. Barchani teng ko'rar, soddami ayyor, u bilan do'st bo'lishga hamisha tayyor. Asalari Maya. Haligi Merlinda bir kampir bor edi-ku, bu joydan Ajal o'tolmaysiz. ko'prigi, marhumlar dunyosi. Xuddi shu. Eslab qolibdi oxiri. Haligi yana bitta kinoda ham aytgandi buni. Nima edi? Iztopar. Iztoparda, Iztoparda ham. O'shani o'xshatib bera olasizmi? Bu ko'prikdan o'tganlarning 90% qaytmagan. Bu yoqqa o'tishingiz uchun sizda 3 unsur: sehr, aql va kuch bo'lishi kerak. Va do'stlar, eng oxirgisi qoldi. Bittasi o'shani o'xshatib bersa bo'ldi. So'yla Qora dengizmidi serialning nomi? Ko'rganmisiz? O'sha so'zini ayting, man davom ettiraman. Tayyormisan? Sen bilan hammasiga. Senchi? Keyin o'ldiradi.